Voy, vashcha yashab o'raygan joylar ekan-a. Ha, chiroyli ekan. Mana shu yerdan 2 xonali seksiya olaman-da, shu yerga uylanaman. Holiga uylanmayman. Yo, amaki, bale, alimentini to'lashga pulingiz yo'q-ku. Bir yildan bas dadan to'laylar. Qaysi pulingizga olmoqsiz uyni? Men so'rab surishtirdim. 60 oyga uyni bo'lib berishyapti. Boshqa to'lov ham yo'q ekan. Keldi, yur kirib ko'ramiz. Yuring. Wow, uyda remontga yetib olibsizlar. Oylik to'lov boshlasam, ertadan kelib yashayveramanmi? Ya bu tayyor uylarda bosh to'lovi bor. 60 oyga bo'linib to'laydigan uylar endi qurilyapti, endi bitadi. Bog'cha maktablar ham vashcha chiroyli tushgan ekan-a, odamni o'g'li esib ketyapti. Bizdan uy sotib olgan odamlarning farzandlariga skidka qilib beramiz bog'cha maktablar. Sizlardan uy sotib olgan odamlarga sovg'a bormi? Ha, sovg'ani zo'ri bor. Toshkentda loyihamizdan yana bitta uy yutib olish mumkin. 14-noyabr kuni kechki soat 8 da batafsil ma'lumotni olsangiz ham bo'laveradi. Qayerdan? Instagram profilimizda link bor. O'shani ustiga bossangiz, Telegram kanalga o'tasiz. O'sha yerda onlayn taqdimot bo'ladi. Ahoy کنیم چه کار کنیم ناز بدن